Jonivor. Assalomu alaykum, O'zbegim otlari YouTube kanal kuzatuvchilar, akalar, bugungi kun barchangizga xayrli bo'lsin. Bugun men Namangan Norinda, Soda qishlog'idaman, akalar, Sherstakamni oldiga kelganman. Endi qishloq sharoitidamiz, bir ikkita mashinalarga qo'yar, uzr so'raymiz. Yetar. Xo'p, akalar, biz boshlanamiz. Sherstaka, assalomu alaykum. Aka, sog'liqlar yaxshimi, charchamasdan? Albatta, yaxshimisiz? Xudo xohlasa, chiqarilishlar ham tezlashib qoldi ancha. Tezlashib qoldi, ha. Xo'p, aka, o'zingiz ishonli qilib buni bir ma'lumotini bering. Bu o'tgan safari chiqarilishlarimizga nisbatan ozgina kichikroq ekan shekilli. Ha, kichkina, bu bahorgi toy. Buni inotasi Toshkentda. Videosi endi hozir imkon qadar to'lib tashlab beraman. Otasi 175 tag'ida. Onasi Bu ham demak bil bir bahor. Bahorgi. Bahorgi. Yani O'shanda- Ha, jonivor. Bahorgi toy. Bo'ldi, aka. Xudo xohlasa, go'zal narsa ekan. Yedi. Yurgizolguncha, aka, bir tomonga qarab. Jonivor, aka. Bo'ylari nechi bo'ladi, Sherst aka? 45. 145. 45. Yedi ishda tana joni sog'. Ha, zo'r. Buni endi zoti qanday bo'ladi, aka? Zoti endi shu o'zimizda shaydagi otlardan nasl olishgan. Kelajagi Otasi yaxshi ot bo'lganmi? Ha, o'ta go'zal. Kelajagi bor narsa. Jonivorlar yaxshi narsa ekan, a, ko'z tegmasin, akalar. Haligi bir qora beshqashqa ekanda bu. Ha. Qora qashqali mustanger ekanda bu. Mustang. Xo'p, yedi ishda tana joni sog', xudo xohlasa. Zo'r, Aka, zo'r, buni. uka. Men buni bir to'rt oyoqlarni tortib qo'yay. Zo'r. To'rt oyoqlarini, tanasini, qapchig'aylari mana, akalar. Quloqlarni qarang, bu jonivor. Qanaqa jonivor. Inshaalloh juda chiroyli ot oladi bu katta bo'lganda, aka. Ha, Ko'z iya. tegmasinchi. Go'zal. Biz, aka, endi buni bir narxini nechi pul so'raymiz, aka? Narxiniki 1850. 1850 kami bor. Ha, bor. Yurgizoring. Kami bor. Kelishadigan joyi bor, aka, xudo xohlasa. Joyi bor. Yurgizoringchi bu yoqqa, aka. Bu tomonga. Qiziqqanlar aloqa chiqarasizlar, akalar. Mana jonivor. Lekin jonivor yaxshi narsa ekan. Shersan aka, xudo xohlasa, qiziqqan akalarimiz aloqa chiqishaveradi, aka. Chiqishaveradi, ha. Qo'ng'iroq qilaverasizlar, akalar. Xo'p, manzilni yana qaytarib o'taman. Namangan viloyati, Norin tumani, To'da qishlog'ini центр i bu yerlar, akalar. Bozor ko'chada sizlar hamma biladi, bozor ko'chaga. Shunda yurasizlar, где-то bir 200 metrdan keyin Sherst akamning uylari. Bizni kuzatib turinglar, akalarim. Xato kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Ko'rishguncha omon bo'linglar.